Assalomu alaykum. Mali bu bir avtomobili sotiladi. 3-chi pozitsiya. 2013-yil ishlab chiqarilgan. Probegi 147 ming kilometr yurgan. Holati ideal holatda. Polniy hadavoy qilingan. Mashinaning umuman ishi yo'q. Kraskasi oldi va orqa kriloda bor. Ichiga o'tmagan. 20lik diska balon qo'yilgan. Narxi 16500 dollar aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 90lik kod bilan 921 88 87. When you want to get